Assalomu alaykum azizlar, kanalimiz nazar YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda kecha yangi video chiqargandik. Mana davom bo'ladimi? Mana tiyaklarni yopishtirib bir sulay shpaglovka bo'ldi. Ya'ni avvalga taqlaymiz xonamizni. Ikkinchisi mana boshlandi hozir. Pataloglarimiz MDF. MDF bo'lgan 100% hammasi 7 million mustaqil svetilniklar bilan tushgan material hammasi. Divorlarga aboy ishlov berish jarayonini boshladik. Kimda qanaqa savol taklif bo'lsa, kommentariyada kutamiz. Kanalda mehmon bo'lganlar obuna bo'lishni unutmang. Usta topib beramiz, barcha ishlar qilamiz. Qashqadaryo viloyat kasbman bo'yicha. Telegramda kasb ustalar guruhini taklif qilamiz. Hammaga omad. Sog'lik salomatlik do'stlar. Mana 12lik tiyaga yopishtirib chiqdik. Endi ikkinchi shpaglovka qilib, aboyga taqlaymiz onani.